Assalomu alaykum bizning kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bugun mehribon oilalarda mehmon bo'lishda davom etmoqda. Biz Andijon viloyatining Ulug'lor tumanida bir mehribon otani, onani hamda jajji bolajonlarni ko'ngillariga quvonch ulashish maqsadida musofirdagi yaqinlari hamda bag'rilarida ota-onalarining duolarini har kuni olib yurgan farzandlar Sherzod bey aka, Kamola xonopa hamda Abbos bey aka, Zilola xonlarning nomlaridan bugun davlatlari, jannatlari, duo go'ylari, mehribonlari Bahromjon tog'amizla hamda Yulduzxon onajonimizlarga bir kunlik farzandlarining rahmatlarini aytish uchun xonadonga keldik. Bugungi kechani sababchisi esa Sherzod bey aka hamda Kamolaxon opalarimizning farzandlari Sherdorbek bo'ladilar. Bugun Sherdorbekni Xudoga shukrona keltirib, bobojonlari, bo'jonlarini bag'rilarida kulib, yayrab yurgan bitta shukrona kunlari. Biz sababchi bo'lib turganligimizdan xursandmiz. Demak, birgalikda xonadonga kirib, voqeani guvohiga aylanamiz. Bir mehribon farzandning orzularini amalga oshirayotganligini deylik, hozir xonadonga kiramiz, ko'ramiz. Mening yasin umidlarim, yuzimning nuri onamdir. Suyanganimdir xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening yasin umidlarim, yuzimning nuri onamdir. Suyanganimdir xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas, taqdimga onam bo'lsa bas. Yuzimning nuri onamdir. Yangidan hinjilmagan, allalabtinim bilmagan, hech kimlardan kam bilmagan. Yuzimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Gözümning nuri onamdir. Onam, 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 jannatim onam. Onam, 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 boyligim onam. Onam, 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 mehribonim onam. Onam, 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 borimsiz onam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ma'rifat bo'lsin, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, sizsiz. Onam yo'llariga o'ting. Azizlarimiz bugun biz ko'rishga mushtoq bo'lgan mehribon ota, mehribon ona, Bahromjon tog'a, Yulduzxon ona. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi siz kabi mehribon, duogo'y insonlarning xonadonlarida mehmon bo'lib turganligidan biz juda ham xursandmiz. Yana bir narsadan baxtiyormiz, sizni juda ham yaxshi ko'radigan. Har kun ko'zlari uyquga otishdan oldin bir narsani. Robbim tongda davlatim otamdan, jannatim onamdan duolarni olish nasib qilsin. Inshaalloh birgalikda oppoq libosni kiyib haj safarlarga borishlik nasib qilsin deb duo qiluvchi sizning farzandlaringiz Sherzod bey aka, musofirdagi qizingiz bizni loyihaga murojaat qilgan hammaning nomidan Kamolaxon opa, Abbos bey aka hamda Zilolaxon opalarining nomidan bugun sizlarga bir kunlik rahmatni aytish uchun xonadonga keldik. Opam bir gapni aytdilar farzandlar nomidan. Otamiz bizni bolaligimizdan yema yedirib, kiyma kiydirib, hech narsaga zoriqtirmasdan o'stirdilar. Mehribonim, duogo'yim onamni esa tunda bedor aytgan allalariga mehr to'la bergan oqsizlarga bugun biz farzand bo'lib o'zimizning bir kunlik rahmatimizni aytmoqchimiz deb bizni xonadonga taklif qilishdi. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari oqarib husnidan berib chiroy. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoynahoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat, otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Mana shu rahmat so'zlar sizni farzandlaringizning nomlaridan. Onajon, bugun sizni farzandlaringiz niyat qilib duogo'yim onam degan gullarni buyurtirishdi. Maqsadlari bitta. 100 bahorga kirganingizda ham sizga mana shunday gullarni berib sizdan duo olishdik. Nasib qilsin deb mana shu gulni buyurtirishdi, qabul qilasiz. Hamda bugungi kechamizni mana shu yig'ilishimizga sababchi bo'lgan
Sherdorbek o'g'illari, Sherdorbekni tavolat ayyomi. Onajon, bugun siz uchun yana bitta kutilmagan surprizimiz bor. Qanday surpriz deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ko'ringchi. Qizim bo'lganda yana ham boshqacha bo'lar edi. Sherzod bey bo'lganda yana ham boshqacha bo'lar. Hozir har bir ayol kishining niyati bitta bo'ladi, turmush o'rtog'i juda ham ko'p e'tibor qilsa degan niyatlar bo'ladi-da. Bugun Bahromjon akamiz sizga atagan bitta surprizlari bor. Ko'rsating. Mana mana shu sizga sovg'a. Rahmat. İlahi umriyle uzağa basın. Bir de görse tıklayın. Aç koyun lan. Aç görse tıklayın. Tak koysa öyle yanma aile. Tak koyun. Tak koyun ile. Tak koyun. Bir de karşıya çaptırın ile. Ha, plombalar var eken onu. Rahman Cengi Rahman. Rahman Cengi Rahman. Plombalar var. Rahman. Sağ Rahmet bedelsin. Bir manı saklayın. Bana hazır onam. Ona sen bir manı saklayın. Yok lan. O güldü. Nereye kadar ettin güldü? Nasıl kızım yürüsün? Baba kimi kaptın? Vallahi İbrahim. Ayağını görsün. Ayağını görsün. Nasıl bir adam? Olacağım kulluğu olsun. Rahmet. Gitken miyiz, gitmeyen miyiz? Gitmeyen idim. Bu başlangıç sürprizlerimiz hala devam ediyor sürprizlerimiz bir yerde. Ben Bahromjon akamızdan bir narsa sormak istedim. Bahromjon aka, her bir insan arzusu buladı da. Arzu degan tuyg'u sizga qanday tuyg'u? Qanday tasavvur qilasiz arzu degan tuyg'uni? Arzu degan tuyg'u endi şu farzandlarimiz sog'-salomat katta bo'lsa, ularning baxt kamolini ko'rsak, yaxshi bir xalqimizga, ota-onalariga, shu qarindosh-urug'iga, yaqinlariga xizmat qilgan yaxshi farzandlar bo'lsa, ajdodlar orqasidan biz rahmat etsak, ana shu bizning orzularimiz. Ota-onaning orzusi shu ekan, ha? Men qancha yillardan bir mana shu savolni har bir ota-onaga berib kelyapman. Faqat bir javob, siz bergan javobni olyapman. Men so'zimni boshida aytib o'tdim. Sizni mana shu o'g'ullaringiz niyatlari ekalaylarni yelkalarga o'tkazib olib, Ka'batullohlarni ziyorat qilib, duolarni olish niyatlari bor ekan. Bugun yaxshi niyatlar ila mana shu Ka'batullohni simorini olib keldik. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu go'zallik sizni musofirdagi farzandlaringizni, yaqinlaringizning nomlaridan sovg'a, xudo xohlasa doim mana shu Qur'oni Karimga qaraganingizda shu bugungi kun uzoq yillar davomida sizning xotirangizda qolishini so'rab qolamiz. Mana shu sovg'ani ham qabul qilib olasiz. Berib qo'yasizlar. Hamda bugungi kechamizni asosiy qahramoni Sherdorbek. Sherdorbek, yaxshimisiz? Qani so'rashaylikchi. Azizlarimiz, bugun Sherdorbek yaqinlari bilan birgalikda bugungi quvonchli kecha nishonlayaptilar. Sherdorbek, sizga qanday sovg'a olib kelganman, bilasizmi? Qanday? Mashina. Mashina. Qanday mashinangiz bo'lishini xohlaysiz? Mana. Shunaqami? Ha, mana. Sherdorbek uchun mana shu pultli mashina olib keldim. Ayezi, dadezi, yaqinlaringizni nomlaridan, xo'pmi? Hamda jajji qizaloq Daryoxon uchun esa mana shu yumshoq, go'zal bitta, o'zlariga o'xshagan chiroyli qo'g'irchoq qabul qilasiz mana. Bugun Sherdorbekni shukrona kunida, shukrona kunida bitta narsa yarashadi. Shirinlik bizning loyiha uchun maxsus tayyorlanayotgan mana shu mehr tortimiz. Davlatim otam, jannatim onam degan shirinlikni opam o'zlar buyurtirdilar. Xudo xohlasa mana shu sovg'a ham bugungi shirinlik chiroyli kun uchun zinol opa siz olib qo'yasiz. Endi agar qarshilik bildirmasanglar mana shu sharlar ham siz uchun Daryoxon. Bitta tabriklaymiz deb qo'ysak Sherdorbekni, maylimi? Turib olasan. Tabriklaymiz deb qo'yamiz. Xursandmisiz? Xursandmisiz? Ha? Rahmat. Rahmat. Yaşayınlar. Bugün opamdan bizden köp narsalar iltimos qilganlar. Har bir farzand opa-onasini tiksiz yaxshi ko'radi, lekin yaxshi ko'rgan inson ko'ziga qarab aytish uchun qiyin bo'ladi. Mana bir qo'shiqni iltimos qilgan edilar. Qo'limdan kelganicha aytib beraman. Mana shu qo'shiq
Akacan sizinle farzandınız, Kamal opamla sözler. Hemen farzandınız sözler. Mihringizden yasla yuraman, mağrur madan tasla yuraman. Dünyada kabarık insan, dedesine yaşı yuraman. Mihringizden yasla yuraman, mağrur madan tasla yuraman. Dünyada kabarık insan, dergiden uğran yaran dünya, sizlerden yaran yaran dünya. Ay dolmadım şu sözlü kafa, dedansız mı yakşı yurama. Can dedemem yıkılmam dede, sözleri de zihrimam dede. Kendiler yine hoş zor ona, idi. Opam menga ancha oldiroq bir she'r tashlab qo'ygan ekanlar. Iltimos degan edilar. Ana shu she'rni mana otam bilan onamga o'qib bersangiz degan edilar. Men qo'limdan kelganicha endi bizning maqsad bitta. Sizning farzandingiz bilan o'rtangizda chiroyli bitta ko'prik bo'lish. Ishlarim yurishmay ketsa galmagal, kamlarim g'amlarim bo'lsa butun xalq dünyanı bir çetke koyup en avval otamni Makka'ya alıp boraman, onamni Makka'ya alıp boraman. Kaftida qadog'i ketmagan hamon, men nodon qadriga yetmagan hamon, mehrimga hech davo etmagan hamon, otamni Makka'ya alıp boraman, onamni Makka'ya alıp boraman. Kuygan men ko'nglini ko'nglimga solib, orzuyim ushalmay ketmasa qolib, yo'l bo'yi ortimga orqalab olib, otamni Makka'ga olib boraman, onamni Makka'ga olib boraman. Mana shu so'zlar sizning mehribon qizingizni so'zlar edi. Aka telefon qilib bera olasizmi Kamol opaga hozir? Imkon bormi telefon qilishda? Bitta telefon qilib beringlar-da.